O'rta Osiyo Yevroosiyo materigining deyarli qoq o'rtasida joylashgan juda katta berk havzali o'lka. O'lkada tabiat shimolda yaylov, turli xil o'tlar o'sadigan dashtlardan janubda quruq subtropiklargacha o'zgaradi. Tog' oldi tekisliklari vodiylar, daryolarning quruq deltalari, bepoyon ekinzorlar, paxtazorlar, mevali bog'lardan iborat. O'rta Osiyoda tarixiy me'morchilik yodgorliklari, muzey shaharlar mavjud. Buxoro, Samarqand, Xiva dunyoga mashhur shaharlardir. O'rta Osiyo o'lkasidan jahon fani rivojiga ulkan hissa qo'shgan Ahmad al-Farg'oniy, Abu Nasr Farobi, Abu Rayhon Beruniy, Abu Abdulloh Muhammad ibn Muso al-Xorazmiy, Abu Ali ibn Sino kabi olimlar, Amir Temur, Zahriddin Muhammad Bobur, Muhammad Shayboniyxon kabi sarkardalar, Alisher Navoiy, Abdurahmon Jomiy, Abu Abdulloh Rudaki, Bobo Rahim Mashrat kabi buyuk shoirlar, Imom al-Buxoriy, al-Hakim, at-Termiziy, Bahouddin Naqshbandiy kabi hadisshunos mutafakkirlar yetishib chiqqan. O'lkaning eng shimoliy nuqtasi 53.8 gradus shimoliy kenglikda, Ayrtov yaqinida. Eng janubiy nuqtasi Harirut vodiysida. G'arbiy nuqtasi Kaspiy dengizining Mangishloq yarim oroldagi Tupqarag'ay burnida va sharqiy nuqtasi Savr tog'larining etagidagi Qora Irtish daryosi vodiysida joylashgan. Shimoldan janubga 2200 km va g'arbdan sharqqa 2750 km yaqin masofaga cho'zilgan. O'rta Osiyo yirik materikning o'rtasida dengiz va okeanlardan uzoqda joylashganligidan juda qurg'oqchil o'lkadir. Buning ustiga eng yaqin okean Hind okeanidan baland tog'lar bilan to'silgan. Janub va sharq tomonlarida chegara tog'larining suv ayirg'ichidan o'tkaziladi. G'arb tomonda Kaspiy dengizi qirg'oqlari chegara bo'ladi. Shimoliy g'arbiy chegara Emba daryosining quyar joyidan janubroqdan boshlanib, Ustyurt platosi shimoliy chinklari bo'ylab o'tadi va Mugojar tog'larining janubiy etaklarigacha boradi. Bu chegara Sharqiy Yevropa platformasi bilan Turon platformasi chegarasiga to'g'ri keladi. Chegara 58 gradus sharqiy uzunlik va 48 gradus shimoliy kenglikka yetgandan keyin shimolga burilib, Jetigara shahrigacha boradi. So'ngra shimoliy sharqqa tomon Ustanoygacha davom etadi va undan Ayrtovga boradi. Ayrtov o'lkaning shimoliy nuqtasi. So'ngra chegara sharq va janubiy sharqqa tomon Qozog'iston past tog'larining shimoliy etaklari bo'ylab davom etib, Qozog'iston Xitoy chegarasida Savr tog'larining etagiga keladi. Sharqiy chegara Savr, O'rkashar, Moyiltog', Jungoriya, Boraxora, Irinxabirga tizmalari, Adinkur dovoni, Qarat, Qoliqtog' tizmalari suv ayirgichlar orqali o'tib, Qontagri tog' tuguniga keladi. Undan so'ng Ko'kshag'al, Otboshi tizmalari suv ayirgichi orqali o'tib, Farg'ona tizmasiga tutashadi. So'ngra Oloyning sharqiy qismi va Sariko'l tizmasi bo'ylab Hindukush tog'lariga tutashadi. Janubiy chegara Hindukush, Safedkoh, Nishopur tog' tizmalari suv ayirgichi bo'ylab o'tib, Elburz tog'i orqali borib, Gorgan yaqinida Kaspiy dengizi qirg'og'i bilan tutashadi.
Qadimda miloddan avvalgi 7-5 asrlarda Zarafshon vodiysida, Sogdiana, Amudaryoning o'rta oqimida, Baqtriya, quyi oqimida Xorazm va Murg'ob vodiysida Marg'iyona davlatlari bo'lgan. O'rta Osiyo tabiatini o'rganish tarixi bir necha bosqichdan iborat. Birinchi bosqich Buyuk Ipak yo'li mavjud bo'lgan davr. Ipak yo'li miloddan avvalgi 2-asrdan milodning 16-asrigacha asosiy savdo yo'li bo'lib hisoblangan. Bu davrda O'rta Osiyo tabiati Xitoy, Arab va O'rta Osiyo olimlari tomonidan o'rganildi. 2-bosqich. Bu davr O'rta Osiyoning Rossiya imperiyasi tomonidan bosib olinishi arafasidan to Oktyabr to'ntarilishigacha bo'lgan davrni o'z ichiga oladi. O'rta Osiyo bu bosqichda har tomonlama turli maqsadlarda o'rganildi. 3-bosqich. Oktyabr to'ntarilishidan hozirgacha bo'lgan davrni o'z ichiga oladi. Uning geologiyasi, relyefi, iqlimi, ichki suvlari, tuprog'i, o'simligi va hayvonot dunyosi. Tabiiy geografik o'lkalari chuqur va har tomonlama o'rganildi. O'rta Osiyoning tub aholisiga o'zbeklar, tojiklar, qozoqlar, qirg'izlar, turkmanlar, qoraqalpoqlar, afg'onlar, forslar kiradi. O'rta Osiyo aholisining ko'pchiligini o'zbeklar tashkil qiladi. O'rta Osiyoda tub millatlardan tashqari turli vaqtlarda ko'chib kelib, o'troq yashab qolgan ruslar, tatarlar, yahudiylar, ukrainlar, koreyslar, uyg'urlar, turklar va boshqa millatlar ham tarqalgan. Hozirgi paytda O'rta Osiyo aholisi 70 million atrofida. O'rta Osiyo siyosiy xaritasining keyingi 2 asr davomidagi tarkib topishida bir necha bosqichlarni ajratish mumkin. 1-bosqich. O'rta Osiyoning Rossiya imperiyasi tomonidan bosib olinishi arafasidagi davrni o'z ichiga oladi. Bu bosqichda O'rta Osiyoda 3 yirik davlat: Qo'qon xonligi, Xiva xonligi va Buxoro amirligi mavjud bo'lgan. 2-bosqich mustamlaka davrini o'z ichiga oladi. Bu bosqichda O'rta Osiyo Rossiya imperiyasining O'rta Osiyo general-gubernatorligi tarkibiga kirgan va 2 xonlikdan Xiva va Buxoro hamda Qo'qon uyezdidan iborat bo'lgan. 3-bosqich juda qisqa davrni o'z ichiga oladi. Bu bosqichda O'rta Osiyoda 3 mustaqil davlat paydo bo'ldi. O'rta Osiyo muxtoriyati, Buxoro va Xorazm respublikalari. 4-bosqich 1924-1991 o'z ichiga oladi. Bu davrda O'rta Osiyo hududida 5 ittifoqdosh respublika tashkil qilindi. O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston. O'lkaning janubi Afg'oniston va Eron davlatlari tarkibiga kiradi. 5-bosqich 1991 boshlanadi. Bu davrda sobiq ittifoqning parchalanishi oqibatida O'rta Osiyo hududidagi ittifoqdosh respublikalar o'rnida mustaqil davlatlar: O'zbekiston, Qozog'iston, Tojikiston, Turkmaniston va Qirg'iziston tashkil topdi. O'zbekiston O'rta Osiyoning markaziy qismida, asosan Amudaryo bilan Sirdaryo o'rtasida joylashgan. O'zbekistonning eng shimoliy nuqtasi Ustyurt platosining shimoliy sharqida bo'lib, 45 gradus 31
minut shimoliy kenglikdadir. Eng janubiy nuqtasi Termiz shahri yonida, Amudaryo qirg'og'ida bo'lib, 37 gradus 11 minut shimoliy kenglikda. Eng g'arbiy nuqtasi Ustyurt platosida bo'lib, 50 gradus sharqiy uzoqlikda. Eng sharqiy nuqtasi esa Farg'ona vodiysining sharqiy qismida. 37 gradus 10 minut sharqiy uzunlikdadir. O'zbekistonning eng shimoliy nuqtasi bilan janubiy nuqtasi o'rtasidagi masofa 925 kilometrga. Eng g'arbiy nuqtasi bilan sharqiy nuqtasi orasidagi masofa esa 1400 kilometrga teng. O'zbekiston geografik o'rniga ko'ra O'rta dengiz bo'yidagi Ispaniya, Italiya, Gretsiya, Yugoslaviya kabi mamlakatlar bilan taxminan bir geografik kenglikda joylashgan. Lekin O'zbekiston Yevroosiyo materigining ichki qismida okean va dengizlardan uzoqda joylashganligi tufayli subtropik o'lkalardan farq qiladi. Buning ustiga Hind okeanidan kirib keladigan nam va iliq havo oqimlari tog'lar bilan to'silgan. Aksincha, shimoliy qismi ochiq bo'lganligi tufayli sovuq havo oqimi bemalol kirib keladi. Oqibat natijada O'zbekiston subtropik mintaqada joylashsa-da, cho'lga xos bo'lgan tabiiy sharoit vujudga keladi. O'zbekiston chegarasining ko'p qismi tekisliklar, oz qismi adir va tog'lar orqali o'tadi. Respublikamiz shimol va shimoliy g'arbda Qozog'iston bilan, sharqda Qirg'iziston bilan, janubiy sharqda Tojikiston bilan, janubiy g'arbda Turkmaniston bilan chegaradosh. O'zbekiston maydoni 448,9 kvadrat kilometr bo'lib, kattaligi jihatdan O'rta Osiyoda Qozog'iston va Turkmanistondan keyingi o'rinda turadi. O'zbekiston maydoni Yevropadagi Buyuk Britaniya va Italiya kabi davlatlar hududidan katta. O'zbekiston hududi Belgiya, Gollandiya va Daniya kabi davlatlarning yer maydonini qo'shib hisoblasak ham, ulardan 4 marta, Shvetsariyadan 10 marta, Belgiyadan 14 marta katta.